Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Do'stlar, bugun to'g'risini aytganda sizlarga ajoyib so'qmoq yo'llardan video qilishga harakat qilgandik, lekin men afsuski yomg'ir yog'vardi. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha imkon darajasida ichkariga kirib ichkaridagi vaziyatlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Va undan tashqari birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang. Hozir mana shu yer besplatni parkovka. Besplatni parkovkaga kelasiz, o'zi mana shu yerga sizni olib keladi. Mana yerda elektrichka keladigan joy bor. Elektrichka keladigan joyning orqasida. Siz agar ko'pchilik Shinanbaon orqali nariga aeroportga eshigi to'g'risidan kelishi mumkin. O'sha elektrichkaning orqasida besplatni parkovka bor. Mana shu besplatni parkovkaga kelasiz. Kelib mana bu ko'rib turgan mostni ham ko'rsating bularga, mostni yaqinlashtirib. Mana o'sha mos ko'prik orqali borasiz, o'zi olib boradi. Tunika yo'l ko'rsatib qo'yilgan. To'g'ri shidan borasizda birinchi eshikdanoq kirasiz ichkariga. Kirasiz, tog'alarga papa bo'lmaslik uchun kiriboq sirasi o'ng qo'lga yurib, keyin yo'ldan borsangiz, tepaga chiqib, o'rtaroqga borib, lift orqali pastga tushsangiz osonroq bo'ladi. Tog'alar registratsiya bo'lgan joyi to'g'risiga turib oladi hammasi. Iloji boricha o'sha registratsiyadan o'tgandan keyin men hali ichkarida ko'rsatib o'taman. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib boring. Registratsiyadan chiqdingizmi, to'g'ridan chiqmang eskalatorga. Registratsiyadan chiqib ketding, yo'q bu tarafga, yo'q bu tarafga. Mashinaning bu tarafda antikvar, tarixiy mashinalar bor. O'sha mashinalarning yoniga kelsangiz eskalator bor. O'sha yerdan chiqib o'rtaroqqa borib, kontrolni zonaga kirib ketsangiz bo'ladi. Iloji boricha registratsiya bo'lgan joyning to'g'risidan yuqoriga chiqmang. O'sha yerga turib olib, daje borib, parazitni ko'ringanlari hammasini ushlayapti. Ko'p amalni emas, endi parazitni ko'ringanlar. Albatta birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. O'tib obuna bo'lishni unutmang va like bosib qo'llab-quvvatlang. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga kirib, avia biletlar haqida va admin bo'lgan reyslar haqida barcha migrantlar sohasidagi yangiliklar bo'yicha batafsil ma'lumotlarni yoritib boramiz, ko'rib borishingiz mumkin. YouTube kanalimizni kimda-kim obunasi ko'rayotgan bo'lsa, video pastda birinchi qizil yozuvda turgan bo'lsa, podpisatsiya qizil yozuvini bosib qoraytirib qo'ying va YouTube kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting do'stlar. Hozir video qilib boradigan bo'ldik, lekin yomg'ir ko'ryapsiz. Iloji yo'q, hozir ichkarigacha video qilib borolmaymiz. Xudo xolasi bundan keyin yana sizlarga ko'rsatib boramiz. Yoki bu tarafdan borib, Promoy parkovka 3 deb Yandex taksi yoki navigator ko'rsangiz, parkovka 3 ga zakaz qilsangiz, Promoy tepadagi etajga olib chiqadi. 3-chi etaj orqali ham tushishingiz mumkin. Bilinsalar yo'q u yerda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dakansa videoni oxirigacha kuzatib boramiz. Qadrli vatandoshlar, mana aeroport ichkarisiga ham kirib oldik. Hozir sizlarga iloji boricha qayerdan kirish udobniligi va undan tashqari endi dokumenti borlar, yo'qlar bor. Iloji boricha parkovka 3 bor, taksi zakat qilsangiz, o'sha parkovka 3 orqali tepadan liftda pastga tushib kelishingiz mumkin. O'zi taksidan parkovka 3 gacha olib chiqib qo'ysan desangiz, zakaz qilyapman, o'sha parkovka 3 bor, parkovka 3 ga zakaz qilsangiz tepaga chiqadi. Mana Promoy tepadagi qavatdan parkovkaning ichidan kirib kelasiz, hech kim yo'q, pastga tushib kelaverasiz. Hech qanaqa muammo joyi bo'lmaydi. Hozir birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Ushbu Telegram kanalimiz silkasiga o'tib albatta obuna bo'ling, biletlar haqida va avia biletlar va shu kim reysi admin bo'lyapti, nima bo'lyapti, hammasi haqida ma'lumotlarni olib borishingiz mumkin. Hozir mana va undan tashqari mana Toshkent O'zbekiston havo yo'llari, Buxoro bor bugun. Bugun Red Wings aviakompaniyasi Toshkentga reys bor yana. Undan tashqari havo yo'llari kechqurun 23:00 da yana Toshkentga. Qirg'izistonlik birodarlarimiz uchun Bishkekka reyslar bor. Bemalol o'zingiz biletingizga qarab mana shu yerga kelib, reys nomeringizga, biletingizdagi reys nomerga qarab nechida va qaysi stokada registratsiya boshlanishini ko'rib, bemalol o'sha stokaga borib registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Bu reysda mana shu Severozapadga olingan OE-99, mana shu OE bo'lgan reyslar Severozapad Nordwest aviakompaniyasi, o'sha Severozapad aviakompaniyasi 23 kilo bagajdan tashqari har bir kilogramga mana shu kassasi bor mana shu yerda 300 rubldan to'lov qilasiz. Har bir kilogramga 300 rubl qo'shimcha bagaj sotib olmaysiz. Yana bitta 23 kilo bagajingiz bo'lsa, har bir oshiqcha kilogramga 300 rubldan to'lov qilasiz. Bilmagan, tushunmaganlar uchun registratsiya jarayoni boshlandi. Mana bu yerda hozir ko'plab vatandoshlarimiz turibdi. Iminni o'sha registratsiya bo'layotgan joyda milisa turibdi, tekshiryapti. Iloji boricha
Maşut to'g'riga turib oladi registratsiya bo'lgan joyga. Siz registratsiyadan o'tganingizdan keyin iloji boricha bu to'g'ridan o'tmang. Shu registratsiya bo'lgandan keyin yoki mana bu tarafga yoki ana bu tarafga keting. Nerodan eskalatordan chiqing. Balki to'g'riga o'sha registratsiya bo'layotgan joyga militsiyalar turib oladi. Iloji boricha mana registratsiya bo'layapti Namangan aresiga. To'g'riga militsiya turib oldi. Mana ko'rib turibsiz. Borib pasportlarni tekshirib, yo'lga kelganini yo'lda сразу ushlayapti. Oshaning uchun mana shu yerdan registratsiyadan o'tdingizmi? Mana shu to'g'ridan eskalatorga chiqmang. Registratsiyadan o'tdingizmi mana shu yerdan? To'g'ri bu yoqqa keling. Mana ularga yuring. Mana shu taraflarga yurib. Masalan, o eskalator bor, ko'rinib turibdi. Shu eskalatordan ham chiqib ketsangiz, zona biletga qarab borasiz. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Masalan, mana shu yerda registratsiya bo'layaptimi? Mana shu yerdan bagajlarni topshirib to'g'ri chiqmang. Militsiya mana shunaqa joyga turib olibdi. Mana xuddi hozir Namangan reysini ko'rsatganimda. Siz registratsiyadan o'tdingizmi? Iloji boricha keling, to'g'ridan chiqing. Yuring mana shu taraflarga. Xuddi siz ketmaydiganda bu bemalol shu yuqoriga chiqib ketasiz. Mana eskalatordan. Qayda registratsiya bo'lsa, mana bu yerda hozir havo yo'llari boshlanyapti. Havo yo'llari ham boshlansa, militsiya mana shu yerga kelib turib oladi. Mana shu yerda turadi. O'shaning uchun iloji boricha kelib registratsiyadan o'tib to'g'riga yurib, narigi tarafda ham eskalator bor. O'sha taraflardan ham chiqib ketsangiz bo'laveradi. Registratsiyadan o'tdingizmi siz? Shu yoqdan. Yo'qdan nimini o'sha yoqdan eskalatorga chiqishyapti. Registratsiyadan o'tingiz. Keling, aeroportda mana bu antikvar mashinalar bor, tarixiy mashinalar. Mana shu tarafga kelib, mana bu yerda eskalator bor, mana shu yerdan ham chiqib ketsangiz bo'laveradi. Yemini registratsiya bo'ladigan joyda oldingizga turib oladi. Mana shu yerdan kelib, mana shu yerdan ham. Mana shu yerdan ham yuqoriga chiqib ketsangiz bo'ladi. Mana ko'rinib turibdi. Zona bilet deb qo'ygan mana. Yemin registratsiya bo'layotgan joydan chiqsangiz, o'sha to'g'risiga turib oladi, unda ko'pchilik ushlab tekshirishi mumkin. Mana shu taraflardan chiqasiz. Chiqqaningizdan keyin mana zona bilet. Siz pasportni kontrolga borish uchun mana shu tarafga qarab yurasiz. Ikkinchi etajni o'sha registratsiyadan o'tgan joyingizni to'g'risigacha faqat ikkinchi etajga o'sha tarafgacha borasiz. Hozir chiqqan joyimdan ko'rsatib qo'yilgan. Mana shu yerdan to'g'riga qarab ketaveramiz zaten boshlab. Mana o'sha eskalatordan eng chekkadan chiqdik. Mashinalar, tarixiy mashinalar turadigan joydan eskalatordan chiqib olib to'g'riga mana zona biletdi. Mana shu yerdan kirib ketaverasiz. Любой mana shu tepadagi zona biletni любойдан kirib ketaverasiz. O'sha yerda pasportni kontrolga yashil zonaga kirib ketasiz. Mana hammaga tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatib qo'ydim. O'sha biz aytgan tarafdan kirib kelsangiz juda oson bo'ladi. Registratsiyadan o'tib olib o'shani to'g'risidan chiqsangiz militsiyalar turib oladi. Qarab turib shu podozrительный bo'lgan yoki bir abgorroq turgan yoki bir sumkalari katta yoki to'g'risini narigi safar aytsam hamma xafa bo'ldi. O'zingizni yaxshi tutib yursangiz ushlamaysiz, sizni ushlamaydi kelib. Mana shu yerda kuzatib turaman gapi to'g'risi. Kuzatib turaman, imini kelib shu bilinib turgan podozrительный bir eski holatlarda yurgan odamlarni to'g'ri borib ushlaydi. Buni to'g'risi juda ko'p guvoh bo'ldim. Mana hozir men o'sha Namanganga bo'layotgan reys joyidagi anunga keldim. Registratsiya bo'lgan joyga keldim. Ya'ni men hozir mana shu yerda Namanganga registratsiya bo'layotdi. Siz o'sha registratsiya bo'lgan joydan to'g'ridan chiqsangiz, militsiya turib olibdi o'sha registratsiya bo'layotgan joyning to'g'risiga. Siz o'sha yerdan eskalatorga chiqishga harakat qilasiz, promoy bagaj topshiribsiz, chiqmang. Mana shu yerdan registratsiyadan chiqdingizmi? Do konca keting. Men qo'lim bilan ko'rsatayotgan to'g'riga do konca keting. Mana shu tarafga. Boraversangiz o'zi to'g'ri ketaversangiz
Un kolizde antikvar tarihi makineler var. Bu makinelerin yanından eskalator var. O şehirden çıkıp tepeye maşı yerge geliyor. O şehirde milisege 99 boyu çüşüşün ihtimaliniz kemeyedi. O şehirin için yolcu bağırıca maşı yerden registrasyondan ötüyüz mü? Şu yeri özden çıkmayın. Registrasyondan ötüyün ketin o aşağı kara. Torge borup o şehirin makineler turgan joydan yukarıya çıkıp gitseyiz bolar. Yana kaytar botaman. Promoy takside parkovka 3 şimdi zakaz kıseyiz. Taksi sizi parkovka 3. Maşu ikinci kavatka, üçüncü kavatka op geledi. Üçüncü kavattan lifte çüşesiz. Maşu ikinci kavatka gelesiz. İkinci kavattan eskalatırdan yok ki bana lift var. Liftten benim olu çüşü registrasyonu topçuluşuz mümkün. Çin yoldan eşikten kriganda. Gel uşağım ayetken parkovka 3 kez zakaz kıseyiz taksiyini. Keladi mana shu mashinalar chiqayotgan yo'laydan keladi. Men parkovka 3 tepaga chiqadi, 3-chi qavatga. Lift orqali pastga tushasiz. Liftdan 3-chi etajdan 2-chi etajga tushasiz. 2-chi etajdan bemalol mana bu tarafga borib, liftdan pastga tushib, registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Bu to bezapasni yaxshi yo'l bu. Mana shu taksi parkovka 3dan parkovka 3ga mana shu tarafdan keladi. Taksini o'sha yerga zakaz qilsangiz, promoy Yandex navigatordan yoki Yandex taksidan zakaz qilsangiz, parkovka 3 tama deydi va parkovka 3 deb promoy mana shu tarafga qarab keladi. Mana qadrli yurtdoshlar, yuqorida ko'plab odamlar bilan muloqot qildik, lekin videoga tushib uyalishdi ko'pchiliklar. Tushunmagan yurtdoshlarimizga yo'l-yo'riq ko'rsatib qo'ldan kelgancha yordam berdik. Aeroport haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berib o'tganimdan xursandman. Videoni albatta maksimal darajada like bosib qo'llab-quvvatlab olasizlar. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz sahifasi bo'lib, albatta obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Avia biletlar haqida va atmin bo'lgan reyslar haqida, barcha reyslar haqida o'sha yerdan ma'lumot olib borishingiz mumkin. Qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, iloji boricha mana kiryotganingizda xushol bo'ling. Ko'rib turibsiz, reyslar turibdi. Mashinada ham retlar o'tkazilyapti, to'g'rida turibdi. O'shaning uchun iloji boricha parkovka 3 sizlarga ko'rsatib o'taman. Yoki parkovka 2 mana shu tarafga borasiz. Mana shu tarafga borib chiqib ketasiz. 3-chi etajdan lift orqali bemalol pastga registratsiyaga tushishingiz mumkin. Video maksimal darajada o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib borsangiz, ichkarida sizlarga ko'rsatib olaman. Iloji boricha o'sha 2-chi etaj parkovkani tepasiga mana shu tarafga chiqsangiz, o'sha yerda milisaga tushish ehtimolingiz kamroq bo'ladi. Demakki, mana bu yerda turib olib ham, mana ko'chadan kelib tushganlarni ham ba'zi birlarini ushlayapti. Shuning uchun ehtiyot bo'lasiz, vatandoshlar.